เครื่องออกเลย Faqat bu video обзор imizda Sparklar bo'ladi. Bog'ot avtosavdoni hurmatli obunachilar, birinchi filialidagi Sparklar. 2014 yil ishlab chiqarilgan Spark sotuvda. 210 ming yurgan, краска si освежить qilingan, metan gazi bor. Avtomobilimiz 61 million so'm. 10 million bilan kredit beramiz, 3 million 100 dan 3 yil kredit chiqadi. Mexanika bo'ladi Sparkimiz. Navbatdagi Spark 2011, 157 ming yurgan, краска toza, metani bor. Bahosi 58 million so'm, 17 million bilan kredit beramiz, 2 million 500 dan 3 yil kredit chiqadi. Mexanika bo'ladi. Choka Sparkni bahosi shu 85 million so'm, 2019 yil, 95 million, краска toza, metan bor. 85 milliondan xarid qilishingiz mumkin. Avtomobilimizni 15 million bilan kredit beramiz, 3 yil 4 million so'mdan chiqadi oylik to'lov. Naqd pul, kredit, barter asosida shu mashinalarimizni xarid qilishlaringiz mumkin. Sizlardan shuni sotadigan mashinalar bo'lsa, kelishni so'rab qolaman, kelsangiz kelishsak naqd olamiz. Bo'lmasa sotib beramiz. Qo'ldan kelgancha kelsangizlar mashina olish, sotish temani xudo xohlasa shu yerda bitirasizlar. Rahmat. Kutamiz Bog'ot avtosavdoda. Kelaverasizlar.